السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun o'tgan ko'p muddatdan beri aytib kelayotganim Badr jangida qatnashgan sahobalar zikrini davom ettiraman. Men bugun zikr etadigan birinchi sahobaning nomi Hazrat Qatoda ibn Nu'man Ansoridir. Hazrat Qatoda Ansoriylar qabilasi Xazrajning Banu Zafar oilasidan edi. Otasining nomi Nu'man ibn Zayd va onasining nomi Unisa bint Qays edi. Hazrat Qatodaning kunniyati Abu Umardan tashqari Abu Abdullah hamda Abu Amr deb ham qayd etiladi. Hazrat Qatoda Hazrat Abu Said Xudriga ona tomonidan birodar edi. Hazrat Qatoda 70 nafar ansoriy sahaba bilan birgalikda Aqaba bay'atida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lgan. Ammo Alloma ibn Ishoqning rivoyatiga ko'ra Hazrat Qatoda Aqaba bay'atida ishtirok etgan sahobalardan bo'lmagan. Hazrat Qatoda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam tayinlagan kamon bozlardan edi. Bu sahoba Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etish sharafiga muyassir bo'lgan. Uhud g'azoti kuni Hazrat Qatoda ko'ziga o'q tekkani bois ko'zi qinidan tashqariga chiqib ketdi. U Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurida hozir bo'lib, "Ya Rasululloh, ko'zimga o'q tegdi. Ko'zim qinidan tashqariga chiqib ketdi. Gap shundaki, men o'z zobjimni qattiq sevaman. Agar u ko'zimni shunday ahvolda ko'rsa, mendan nafratlana boshlamasin deb qo'rqayapman" dedi. Hazrat Qatoda deydi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'zimni o'z qo'llari bilan qiniga solib qo'ydilar. U o'z o'rniga to'g'ri joylashdi. Ko'rish qobiliyatim qaytib keldi. Keksaligimda ham ko'zimdan bunisi ikkinchisiga nisbatan ko'proq va kuchliroq edi. Yana bir rivoyatda qayd etilishicha, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam haliga ko'zga o'z so'liklarini surkagan edilar. Natijada bu ko'z ikkinchisiga nisbatan go'zalroq bo'lib ketgan edi. Hazrat Qatoda radhiyallohu ta'ala anhu o'zi bu voqea tafsilotlarini aytib bergan. U deydi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir kamon sovg'a sifatida berilgan edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam Uhud g'azoti kuni uni menga berib qo'ydilar. Men u orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilarida turib, o'q otib turdim. Hattoki uning ipi uzilib ketdi. Men bunga qaramay Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari ro'paralarida turaverdim. Umuman boshqa rivoyatlarda Hazrat Talha zikr etiladi. Hazrat Qatodaning ham zikri uchraydi.
Hazrat Qatada davom etib deydi, biror bir o'q Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomon kelganida men o'z boshim bilan u zotning ro'paralarini to'sar edim, toki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak yuzlariga qalqon bo'layin. U payt menda otish uchun hech o'q qolmagan edi. Ushbu asnoda bir o'q ko'zimga tegdi. Undan ko'zim qinidan chiqib chakamga osilib qoldi. Yana lashkar ham tarqalib ketdi. Men o'z qo'lim bilan ko'zimni ushlab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'ldim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni mening qo'limda ko'rgach ko'zlaridan yosh oqdi. Yana ey ilohim, Qatada o'z yuzi orqali sening payg'ambaring yuzini muhofaza qildi. Demak, sen uning bu ko'zini ikkinchi ko'ziga nisbatan go'zalroq va o'tkirroq qilib qo'ygin deb duo qildilar. Chunonchi u ko'z ikkinchisidan go'zalroq hamda ko'rish qobiliyati jihatidan o'tkirroq edi. Hazrat Qatada radhiyallohu ta'ala anhu o'zi aytib bergan voqeada men zavjamni qattiq sevaman, u meni shunday ahvolda ko'rib sevmaydi degan so'zlar yo'q. Men yuqorida aytib bergan voqeani tarixchilar yozgan. Ehtimol ular voqeani qiziqarli qilish uchun ushbu jumlalarni qo'shgandir. Nima bo'lganda ham rivoyatda zavjasining zikri uchramaydi. Ammo jang mobaynida ko'zi qinidan chiqib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa uni o'z o'rniga joylashtirdilar. U o'rniga to'g'ri joylashdi ham, ko'rish qobiliyati ham o'tkirlashdi. Shu sababdan Hazrat Qatada Zul Ayn, ya'ni ko'zli degan laqab bilan mashhur bo'lgan. Hazrat Qatada Xandaq hamda boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Makka fath etilgan kuni Banu Zafar qabilasining bayrog'i Hazrat Qatadaning qo'lida edi. Hazrat Qatada 23-hijriy yili 65 yoshda vafot etgan. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu uning janoza namozini Madinada o'qitdilar. Uni qabriga tushirganlar ichida onasi tomonidan birodari Hazrat Abu Said Xudri, Muhammad ibn Maslama va Haris ibn Xazana mavjud edilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu ham qabrga tushirganlardan edilar. Hazrat Qatadaning bir nevarasining nomi Osim ibn Umar edi. U ilmul ansob, ya'ni oilalar, qabilalar va nasllar bilimi bo'yicha mohir edi. Alloma ibn Ishoq undan ko'p rivoyatlarni naql etgan. Bir rivoyat bo'yicha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda Qutun nomli bir kamon bor edi. U o'q tayyor qilinadigan nabot daraxtidan yasalgan edi. Ana shu kamon Uhud g'azoti kuni ko'proq ishlatilgani bois Hazrat Qatadaning qo'lida singan. Hazrat Qatada ibn Nu'man radhiyallohu ta'ala anhudan rivoyat qilinadi. Ansorilarda bir oila bor edi. U Banu Abirik deb atalar edi. Ularda Bashir, Bushayr va Mubashshir nomli 3 birodar bor edi. Bushayr munofiq edi. U o'z she'rlarida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarini hajb qilar edi. Tashqi ko'rinishdan musulmon edi, ammo amallari boshqacha edi. U o'zi she'rlarni yozib, faloncha pistoncha shunday deya boshqa shoirlarga mansub qilar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning sahobalari u aytgan she'rlarni eshitib, Xudoga qasamki, bu she'rlar o'sha ichi qora, ya'ni Ibn Abirik yozgan she'rlardir deydilar. Ular ya'ni Ibn Abirik oilasi jahiliya davrida ham, islom davrida ham ehtiyojmand va kambag'al kishilardan edi. Ularda hech qanday o'zgarish yuz bermagan. Ehtimol ular ishlamas edilar yoki mehnat qilmasdilar. Nima bo'lganda ham o'ta qashshoq kishilar edi. Hazrat Qatada davom etib deydi, Madinada odamlar yeguligi xurmo va arpa bo'lar edi. Biron kishi boy va davlat bo'lib ketsa,
tijoratchilar Shomdan olib kelgan oq mayin undan biroz sotib olib, uni o'zining yeguligi uchun alohida ajratib qo'yar edi. Ammo uning farzandlari xurmo hamda arpaning o'zini yerdilar. Bir marotaba g'alla savdolari Shomdan kelganida Amakim Rifo ibn Zayd bir qop oq un sotib olib, o'z omborxonasiga qo'yib qo'ydi. Bu omborxonaga qurollar, zirh va qilich ham qo'yilgan edi. Bir kuni o'g'rilar uning omborxonasi devorini buzib, uning azuqasi hamda qurollarini o'g'irlab olib ketishdi. Ertalab Amakim Rifo mening oldimga kelib, shunday dedi: "Jiyanim, bugun kechasi menga katta zulm qilindi. Bizning omborxonamiz devori buzilib, o'g'irlar qurollarimiz hamda azuqamizni olib ketishibdi. Biz mahallamizdan surishtirishga harakat qildik. Odamlardan ham so'rab surishtirdik. Odamlar biz Banu Abirikning bugun kechasi olov yoqqanlarini ko'rganmiz. Bizning fikrimizcha, ular sizlarning azuqalaringizni nishonlayotgan bo'lsa kerak. Ya'ni o'g'rilik qilib olgan narsalarni pishirib yeyotgan bo'lsalar kerak. Biz mahalladan surishtirib yurganimizda Banu Abirik dedi: "Allohga qasam, bizningcha o'g'ringiz Labid ibn Sahaldir." Boshqa birovning nomini tilga olishdi. Hazrat Qatoda deydi: "Labid bizning oramizda solih musulmon kishi edi." Labid Banu Abirik tomonidan o'ziga o'g'rilik tuhmatini qo'yilayotganini bilgach, o'z qilichini chiqarib oldi va shunday dedi: "Ha, men o'g'rimanmi? Allohga qasamki, mening bu qilichim sizlarning orangizda qoladi, yo sizlar bu o'g'rilik to'g'risida surishtirib berasizlar." U kishi nihoyatda g'azablanib, "Endi qaror chiqaramiz" dedi. Odamlar: "Siz oliyjanob kishisiz, qilichingizni uzoqlashtiring. Siz o'g'ri emassiz. Biz sizning solih kishi ekanligingizga ishonamiz. Biz yana mahalladan surishtirib ko'rganmiz. Banu Abirikning o'g'riligiga hech shubha qolmadi." Amakim dedi: "Ey jiyanim, agar sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borib bu fojiani zikr etganingda, ehtimol narsalarim menga qayta topilib qolar." Hazrat Qatoda ibn Nu'man deydi: "Men bu gapni eshitib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, shunday dedim: bizning kishilarimizdan birontasi zulm sitim qildi. Ular mening Amakim Rifo ibn Zaydning uyiga borib, omborxonasi devorini buzib, qurollari va azuqasini o'g'irlab ketishdi. Biz qurollarimizni bizga qaytib berilishini xohlaymiz. Gap azuqa haqida ketsa, u bizga kerak emas." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Men bu haqda maslahatlashganimdan so'ng biror qaror chiqaraman." Banu Abirik bu gapni eshitganida o'z qavmining bir kishisi oldiga kelishdi. U kishi Usayr ibn Urva deb atalar edi. Ular bu haqda u bilan gaplashishdi. Mahalladagi ba'zi boshqa kishilar ham bu masala bo'yicha ularning yonini olishdi. Ular barchasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga yetib borib, shunday dedilar: "Ey Allohning payg'ambari, Qatoda ibn Nu'man hamda uning amakisi ikkalasi bizdan musulmon hamda yaxshi kishilar bo'lgan bir oilaga hech qanday guvohsiz va isbotsiz o'g'rilik tuhmatini qo'yishdi." Hazrat Qatoda deydi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, u zot sallallohu alayhi va sallam bilan gaplashdim. U zot sallallohu alayhi va sallam dedilar: siz shunday bir oilaga o'g'rilik tuhmatini qo'ymoqdasizki, u oila to'g'risida musulmon hamda yaxshi kishi deb ta'riflanadi. Sizda esa bironta guvoh hamda isbot ham yo'q." Qatoda deydi: "Men u zot sallallohu alayhi va sallam huzurlaridan qaytib keldim. Bu sahoba ichi toza hamda solih kishi edi. U deydi: men qaytib keldim.
Xoş kiydi bu haqda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilan gaplashmasdan biror mol davlatdan mahrum qolsaydim yaxshi edi deb o'yladim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu javoblarini eshitib, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga behuda aziyat yetkazdim. Agar mening mol davlatim qo'limdan ketganida hech ziyon bo'lmas edi deb o'yladim. Hazrat Qatada deydi, ammo kim yana mening oldimga kelib, jiyanim bu haqda hozirgacha nima qilding dedi. Men unga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanaqa javob qaytargan bo'lsalar, o'shani aytib berdim. Shunda u dedi, Alloh taolaning o'zi bizga yordamchidir. Bizning bu suhbatga hali biroz muddat o'tmagan ham ediki, Qur'oni Karimning quyidagi oyatlari nozil bo'ldi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma baynan nasi bima arakallahu va la takun lil khayinina khasima vastaghfirillah innalloha kana g'afurur rahima. Ya'ni Alloh senga ko'rsatgan yo'l bilan odamlar orasida hakamlik qilishing uchun biz albatta senga bu kitobni haq bilan nozil qildik. Va xoinlar to'g'risida bahs qilguvchi bo'lma va Allohdan mag'firat talab qil. Albatta Alloh o'ta kechirguvchi va qayta rahm qilguvchidir. Bu oyat to'g'risida shunday deyiladi. Bunda buning abiylik tomon ishora qilingan. Ular bizning fikrimizcha Labid ibn Sahal shu o'g'rilikni qilgan deyishgan edi. Yana Alloh taolo deydi: "Va la tujadil anil ladzina yaxtanuna anfusahum innalloha la yuhibbu man kana khawwanan asima yastakhfuna minan nasi va la yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarza minal qawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita." Ha antum haulai jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alayhim wakila wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajadillaha g'afurur rahima. Ya'ni va o'zlariga xiyonat qilguvchi kimsalar tarafida turib bahs qilma. Shubhasiz Allah qattiq xiyonat qilguvchi gunohkorlarni yoqtirmaydi. Ular odamlardan yashirinib oladilar, ammo Allohdan yashirina olmaydilar. Ular yoqtirmagan gaplarni gapirib, tunayotgan paytda u ular bilan birga bo'ladi va Alloh ular qilayotgan amallarini qamrab olgandir. Qaranglar, sizlar dunyoviy hayotda ular tarafida turib bahs qilguvchisizlar. Bas qiyomat kuni ular tarafida turib Alloh bilan kim bahs qiladi yoki kim ularga himoyachi bo'ladi? Va kimki biror yomon ish qilsa yoki o'z joniga zulm qilsa, so'ngra Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohni o'ta kechirguvchi va qayta rahm qilguvchi topadi. Va man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi va kana Allohu aliman hakima. Va man yaksib xatiyatan aw isman thumma yarmi bihi bariyan faqad ihtamala buhtanan va isman mubina. Va kimki gunoh qilsa, u albatta o'ziga qarshi gunoh qilgan bo'ladi. Va Alloh doimiy bilguvchi va hikmat sohibidir. Va kimki biror xato yoki gunohga yo'l qo'ysa va keyin uni bironta gunoh kishiga ag'darsa, u juda katta bo'hton va ochiqdan ochiq gunoh yukini ko'tarib oldi. Valaula fazlullohi alayka va rahmatuhu lahammat toifatun minhum an yuzilluka va ma yuzilluna illa anfusahum va ma yazurrunaka min shay'in va anzalallahu alaykal kitaba wal hikmah wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fazlullahi alayka azima.
ला खैर फी कसीरिम मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदक़तिन औ मारूफिन औ इस्लाहिम बैनन नास व मन यफ़अल ज़ालिका इब्तिग़ा मरज़ातिल्लाह फसौफ नुअतीहि अजरन अज़ीमा। व अगर सिंगा अल्लाह निंग फजलु करम व रहमते बोलमगंदा ular ning bir guruhi albatta seni yo'ldan ozdirishga iroda qilgan edi, ammo ular o'zlaridan boshqa hech kimni yo'ldan ozdira olmaydilar va ular senga hech qanday zarar yetkaza olmaydilar. Va Alloh senga kitob va hikmatni nozil qildi va senga bilmagan narsalaringni o'rgatdi va senga Allohning fazlu karami ulkandir. Ularning maxfiy suhbatlarining ko'pida hech qanday yaxshilik yo'q. Ha, agar bironta sadaqa yoki yaxshilik yoki odamlar o'rtasida isloh qilishga buyursa, bundan mustasnodir. Va kimki bunday ishlarni Allohning roziligi uchun qilsa, albatta biz unga bir ulkan mukofot ato etamiz. Nima bo'lganda ham bu oyatlarning boshqa ma'nolari ham bor, ammo bu voqeaga ham bog'liqdir. Biroz muddat o'tgach, ular bu oyatlar bizning shu voqeamiz to'g'risida nozil bo'lgan deb o'ylashdi. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga haqiqatni oshkor qildi. Banu Abirak bu oyatlarning o'zlari to'g'risida nozil bo'lganini bilib olib, o'g'rilik qilganini tan olishdi. Ular Qur'onlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib kelishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'onlarning egasi Rifoga qaytarib berdilar. Hazrat Qatoda deydi, mening amakim keksaydi. Islomni qabul qilishdan oldin jahiliya davrida uning ko'rish qobiliyati zaiflashib ketgan edi. Men uning iymonida qandaydir kamchilik bor deb o'ylar edim. Ya'ni men amakim iymon keltirib musulmon bo'lgan, ammo iymoni kuchli emas deb o'ylar edim. Men o'g'irlangan Qur'onlarni amakim oldiga olib borganimda u shunday dedi: "Ey jiyanim, men bularni Alloh taolo yo'lida sadaqa qilaman." Shunda men amakimning iymoni mustahkam hamda to'g'ri bo'lganini bilib oldim. Men uning iymonining kuchsizligi haqida noo'rin shubhalanar edim. Qur'oni Karimning yuqoridagi oyatlari nozil bo'lganida ularning Bushayr ismli birodari mushriklarga borib qo'shildi va Salofa bint Sa'd uyida istiqomat qildi. Uning munofiq ekanligi yuqorida zikr etilgan. Shu payt Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi: "Va man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda va yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla va nuslihi jahannama wa sa'at masira inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad zalla zalalan ba'ida." Va kimki o'ziga hidoyat ravshan bo'lgandan keyin payg'ambarga qarshilik qilsa va mo'minlarning yo'lidan o'zga yo'lni tanlasa, biz uni o'zi burilgan tomonga burib qo'yamiz va biz uni jahannamga kirgizamiz va u nihoyatda yomon joydir. Albatta Alloh o'ziga boshqalarning sherik qilinishini kechirmaydi va undan boshqa gunohni o'zi xohlagan kishi uchun kechiradi. Va kimki Allohga boshqalarni sherik qilsa, albatta u uzoqdagi gumrohlikda adashdi. Bu kishi Salofa nomli mushrik uyida istiqomat qilganida islomdan qaytdi. Shunda Hasan ibn Sobit o'zining ba'zi she'rlarida uni hajv qildi. Salofa bint Sa'd buni eshitib,
uning narsalarini o'z boshida ko'tarib olib borib maydonga tashlab keldi. Yana deydi, sen bizga Hassonning she'rini sovg'a qilding. Ya'ni sen tufayli Hasson hajb qildi. Biz esa bunga qo'shilib ham qoldik. Sendan menga hech naf tegmas. Shuning uchun men narsalaringni bu yerga qo'ymayman. Mazkur munofiq kishining oqibati mana shunday bo'lgan. Hazrat Abu Said Xudridan rivoyat qilinadi. Hazrat Qatada ibn Nu'man bir marta Ixlos surasi bilan butun kechani o'tkazdi. Ya'ni to'liq kecha Ixlos surasini o'qib turdi. Nabiy sallallohu alayhi va alihi va sallam oldilarida bu haqda zikr etilganda u zot sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Ixlos surasi Qur'onning yarmi yoki 3dan 1 qismiga tengdir. Ya'ni Alloh taolo yagonaligining o'zi haqiqiy Qur'ondir va bu Qur'on shunga ta'lim beradi. Abu Salmondan rivoyat qilinadi. U deydi, Hazrat Abu Hurayra bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini aytib berar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam juma kunida bir shunday soat borki, banda namozda turib Alloh taoladan biror hojatini so'rab duo qilsa, Alloh taolo unga albatta so'raganini beradi dedilar. Deb Abu Hurayra qo'li bilan biroz vaqt ekanligiga ishora qildi. Hazrat Abu Hurayra vafot etganidan so'ng men o'yladimki, Xudo haqqi, agar men Hazrat Abu Said Xudri oldiga borsam, bu soat to'g'risida albatta so'rayman. Ehtimol u bu soatni bilar. Chunonchi men bir safar uning oldiga borsam, u tayoqchalarni to'g'rilayotgan edi. Men undan, "Ey Abu Said, bu siz to'g'rilayotgan tayoqchalar qanaqa?" deb so'radim. U dedi, "Bu tayoqchalarda Alloh taolo biz uchun baraka qo'ygan." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu tayoqchalarni yoqtirardilar. Ularni qo'llarida ushlab yurar edilar. Biz ularni to'g'rilab Nabiy sallallohu alayhi va sallam huzurlariga olib borar edik. Bir marotaba Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidning qibla tomonida birovning tupugini ko'rdilar. Kimdir u yerga tupuran edi. O'sha payt payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'llarida bu tayoqchalardan biri bor edi. U zot sallallohu alayhi va sallam o'sha tayoqcha bilan tozalayotib shunday dedilar: sizlardan birovingiz namozda bo'lganida o'z ro'parasida tupurmasin. Zero ro'parada uning Parvardigori bo'ladi. Ya'ni sizlar Alloh taolo huzurida hozir bo'lasizlar. Ro'paringizga tupurmanglar. Chap tomonda oyoq ostiga tupuringlar. Bu rivoyat Buxoriyda naql etilgan. Mening fikrimcha u payt ahkomlar to'liq tushmagan bo'lsa kerak. O'sha davrda to'proq yer bo'lar edi. Ular keyinchalik ustiga to'proq sepib tozalab qo'ysa kerak. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, keyinchalik tarbiya kuchaygandan so'ng yana ahkomlar ham nozil bo'lgan. Shunda ridoning bir uchi bilan burunni qoqib olinglar yoki tupurish kerak bo'lsa, rido uchiga tupurib olinglar deb buyurildi. Ya'ni agar poklanish kerak bo'lsa, shunday qilib olinsin. Zero u payt sharoitlar shunday edi. Hozir esa salfetkalar bor, dastro'mollar ham bor. Masjidlarda ham gilamlar solingan bo'ladi. Bu rivoyatdan masjidda tupurish joiz degan ma'no chiqmaydi, balki o'sha sharoitlarga muvofiq bu vaqtinchalik ruxsat edi. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam izohlab berdilarki, agar qandaydir burun qoqish yoki tupurishga ehtiyoj bo'lsa, ridoning bir uchini ishlatsin yoki tashqariga chiqib tozalab olsin. Ravi deydi, o'sha kechasi qattiq yomg'ir yog'di. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam xufton namozi uchun tashrif buyurgach, birdaniga chaqmoq chaqqanida
u zot sallallohu alayhi vasallamning nazarlari Qatada ibn Nu'monga tushdi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Qatada, tunning bu paytida siz nima qilyapsiz?" U dedi: "Ya Rasululloh, bugun namoz uchun ozroq kishilar kelishini bilar edim. Zero qattiq yomg'ir yog'moqda va chaqmoq chaqmoqda. Men namozga qo'shilayin deb ertaroq kelib qoldim." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Namoz o'qiganingizdan so'ng men sizning yoningizdan o'tmagunimcha shu yerda jilmay turasiz." Chunoncha namozdan bo'shagach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Qatodaga bir tayoqchani berib shunday dedilar: "Buni oling. Bu 10 qadam oldingizda va 10 qadam ortingizda yorug'lik taratadi. Uyga kirganingizda biror burchakka biror insonning soyasini ko'rganingda uning gapirishidan oldin uni tayoqcha bilan o'ldirib qo'ygin. Zero u shaytondir." Chunoncha u shunday qildi. Abu Said deydi: "Shu sababdan biz bu tayoqchalarni yoqtiramiz. Bu tayoqchalarni bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam berganlar. Biz bu tayoqchalarni o'zgacha tayyorlab, u zot sallallohu alayhi vasallamga berar edik. U zot sallallohu alayhi vasallam esa ularni ishlatib sovg'a sifatida qaytarib berardilar. U tayoqchalarda bundan tashqari ham ko'pgina barakalar bor. Shuning uchun men bularni taxlamoqdaman." Abu Salma deydi: "Men ey Abu Said, Hazrat Abu Hurayra bizga juma kunida bir soat to'g'risida aytib bergan dedim." Mazkur sahoba aslida savol so'rash uchun u yerga borgan edi. Ammo Hazrat Saidning tayoqchalarni taxlayotganini ko'rib, bu mavzuga o'tib ketdi. Undan so'ng yana o'z savoliga qaytdi. U dedi: "Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Juma kuni bir shunday soat keladiki, unda duo qabul bo'ladi. Siz u soatni bilasizmi?" U dedi: "Men bu soat to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan edim." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Oldin bu soat to'g'risida aytib berilgan edi, ammo qadr kechasidek unutirib yuborildi." Abu Salma deydi: "Men u yerdan chiqib Hazrat Abdullah ibn Salom oldiga ketib qoldim." Musnad Ahmad bin Hanbaldagi rivoyat bo'yicha juma kunidagi bir soat zikr etilgan. Bu soat to'g'risida turli rivoyatlar bor. Bu rivoyatlardan 3 ta turli vaqt borligi ma'lum bo'ladi. Bir rivoyat bo'yicha bu soat juma namozi mobaynida keladi. Ikkinchi rivoyat bo'yicha kunning oxirgi qismida bo'ladi. Turli rivoyatlar bo'yicha 3-chi vaqt asr namozidan keyingidir. Men bu rivoyatlarni shu yerda aytib o'taman. Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juma kunini zikr etib, u kunda bir soat borki, banda namozda turib Alloh taoladan biror hojatini so'rab duo qilsa, Alloh taolo unga albatta so'raganini beradi, deb qo'llari bilan biroz vaqt ekinligiga ishora qildilar. Yana bir sahih Muslimdagi rivoyat bor. Hazrat Abu Burda ibn Abu Musa Asharidan rivoyat qilinadi. U deydi: "Hazrat Abdullah ibn Umar menga shunday dedi: Siz o'z otingizdan jumadagi soat to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini aytib berayotganini eshitganmisiz?" U dedi: "Ha, men eshitganman." Otim deydi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u soat imomning o'tirishidan tortib namozning tugashi mobaynida bo'ladi deb aytayotganlarini eshitganman." Yana boshqa bir rivoyat bor. Hazrat Abdullah ibn Salom rivoyat qilib shunday deydi: "Men bir marta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oramizda o'tirganlarida dedim: Biz Alloh taolaning kitobida juma kuni shunday bir soat to'g'risida zikr topamizki, u kunda bir soat borki, banda namozda turib Alloh taoladan biror hojatini so'rab duo qilsa, Alloh taolo unga albatta so'raganini beradi." Hazrat Abdullah deydi:
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menga qarab qo'llari bilan bir oz vaqt ekinligiga ishora qildilar. Men u soat qaysi ekinligini so'rasam, u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar, u soat kunning oxirgi soatlaridandir. Ya'ni kun botishiga yaqin vaqtdir. Men dedim, u namoz soati emasmi? U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar, nega bo'lmasin? Mo'min kishi namoz o'qib o'tirib olsa va faqat namozgina uni to'xtatib turgan bo'lsa, u namoz holatidadir. Namozdan so'ng ham Allohni zikr etmoqda. Agar u namoz holatida bo'lsa, unda duoning vaziyati ham paydo bo'ladi. Yana Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam bir hadisda juma kunida shunday bir soat borki, musulmon bandaning Allohdan biron yaxshilik so'rashi o'sha paytga to'g'ri kelsa, Alloh unga o'sha so'ragan narsasini albatta beradi, dedilar. Bu soat asr namozidan keyin bo'ladi, ya'ni juma kuni asr namozidan so'ng. Yana bir rivoyatda shunday zikr uchraydi. Hazrat Abu Salma bu soat to'g'risida so'raganida Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam bu soat kunning oxirgi soatlaridandir dedilar. Bir joyda Hazrat Muslim Maud roziyallohu taala anhu tafsirda buni izohlab shunday deydilar: Juma va Ramazon oyining o'zaro o'xshashligi bor. U ham bo'lsa, Juma ham duoning mustajob bo'lish kunidir. Ramazon oyi ham duoning mustajob bo'lish oyidir. Juma to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deydilar: Agar biror kishi namoz uchun masjidga kelib, sukut saqlab, Allohni zikr etib tursa, imomni kutib o'tirsa, so'ngra xotirjamlik bilan xutbani eshitsa va jamoat bilan bo'ladigan namozga qo'shilsa, u uchun Alloh taolaning barakotlari o'zgacha nozil bo'ladi. Yana juma kuni bir shunday soat ham keladiki, unda inson qilgan duosi mustajob bo'ladi. Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam juma kunini zikr etib, u kunda bir soat borki, banda namozda turib Alloh taoladan biror hojatini so'rab duo qilsa, Alloh taola unga albatta so'raganini beradi, deb qo'llari bilan bir oz vaqt ekinligiga ishora qildilar. Bu hadis Buxoriyda naql qilingan. U zot roziyallohu taala anhu davom etib deydilar: Ilohiy qonunga muvofiq bu hadisga albatta bir izoh berishga to'g'ri keladi. Ya'ni Alloh taolaning sunnati va ilohiy qonuniga muvofiq bo'lgan duolargina mustajob bo'ladi. Noto'g'ri turdagi duolar baribir qabul bo'lmaydi. Faqat Alloh taolaning sunnatiga muvofiq bo'lgan joiz duolar mustajob bo'ladi. Bir tomondan qarasak, bu ulug' ne'matdir. Ammo ikkinchi tomondan qarasak, bu oson ish ham emas. Juma vaqti ikkinchi azon yoki undan biroz vaqt oldin boshlanib, namozdan so'ng salom berishgacha bo'ladi. Agar bu ikkala vaqtni qo'shib olsak va juma xutbasi ham qisqa bo'lsa, u vaqt yarim soatni tashkil etadi. Agar xutba uzunroq bo'lsa, unda bu vaqt 1 soat yoki 1,5 soatni tashkil etishi ham mumkin. Mazkur 1 soat yoki 1,5 soatda bir shunday soat ham keladiki, unda inson duo qilganida mustajob bo'ladi. Biroq bu 90 daqiqalik muddat ichida inson bilmaydiki, birinchi daqiqa mustajob bo'lish vaqtimi, ikkinchi daqiqa mustajob bo'lish vaqtimi yoki 3-daqiqa mustajob bo'lish vaqtimi. Hattoki 90 daqiqaning oxirigacha inson biron daqiqa to'g'risida bu mustajob bo'lish vaqtidir deb ayta olmaydi. Boshqacha aytganda, har qanday duo mustajob bo'ladigan soatni 90 daqiqa ichida izlashga to'g'ri keladi. Muntazam 90 daqiqa duo bilan band bo'lib turadigan kishigina duo mustajob bo'lish vaqtini izlashga muvaffaq bo'la oladi. Muttasil 90 daqiqa duo bilan band bo'lib turish hamda diqqatni jamlab turish har bir kishining qo'lidan kelmaydi. Bu o'ta mushkul ish. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taala anhu davom etib shunday deydilar:
Ba'zi kishilar 5 daqiqa ham o'z diqqatini to'plab tura olmaydilar. Men hozir namoz uchun keldim. Inson u yoq bu yoqqa ko'z yugurtiradi. Men xutbadan oldin ba'zi kishilarni ko'rganman. Ular sunnat namozini o'qiyotganlarida qo'qisdan ularning ko'zi u yoq bu yoqqa tashlanadi. Sunnat namoziga 2-3 daqiqa sarflanadi. Ammo bu qisqa vaqt ichida ham ular gohida o'ngga qaraydilar, gohida chapga qaraydilar, gohida yer tomon nazar tashlaydilar, gohida osmon tomon qaraydilar. 2-3 daqiqa diqqatni jamlab turish shu qadar qiyin bo'lsa, 90 daqiqa Alloh taolani zikr etib turish va diqqatni bir joyda to'plab turish oson ish emas. Demak, bu soat zikr etilgan. Shuning uchun muntazam diqqatni jamlab turish lozim. Bu qattiq mehnatni talab etadigan narsadir. Buning uchun mujohida qilishga to'g'ri keladi. Bu oson ish emas. Biz duo qildik va u o'sha daqiqada mustajob bo'ldi deb aytib bo'lmaydi. Inson qaysi daqiqa ekanligini bilmaydi. Demak, haqiqiy narsa shuki, inson bu muddat ichida diqqatini bo'lmay muntazam duo bilan band bo'lib tursin. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu marhamat qilganlaridek, bu oson ish emas. Juma barakotlariga erishish uchun qattiq mehnatga ehtiyoj bor. Men bugun zikr qiladigan ikkinchi sahobaning nomi Abdullah ibn Maz'undir. Hazrat Abdullah ibn Maz'un Qurayshning Banu Jamoa qabilasidan bo'lgan. Onasining nomi Suhayla binti Abnas edi. Hazrat Abdullah, Hazrat Usmon ibn Maz'un, Hazrat Qudama ibn Maz'un va Hazrat Soib ibn Maz'unlarning birodari edi. Ular barchasi Hazrat Abdullah ibn Umarning tog'asi bo'lgan. Zero Hazrat Umar ularning singlisiga uylangan edilar. Yazid ibn Ruman rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Maz'un va Hazrat Qudama ibn Maz'un Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Arqam uyiga ketishlaridan oldin islomni qabul qilgan edilar. Hazrat Abdullah ibn Maz'un va uning uchala birodari Hazrat Qudama ibn Maz'un, Hazrat Usmon ibn Maz'un, Hazrat Soib ibn Maz'un Habashistonga hijrat qiluvchilar safida edi. Habashistonda bo'lgan paytda ularga Qurayshiylar islomni qabul qilishdi degan xabar yetganda qaytib kelishgan. Ba'zi sahobalar zikrida men buni oldin ham aytib berganman. Makkada musulmonlarga yetkazilgan aziyatlar cho'qqisiga yetgach, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam musulmonlarga Habashiston tomon hijrat qilishni buyurdilar. U zot sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Habashiston podshosi adil va adolat parvardir. Uning hukumatida hech kimga zulm qilinmaydi. U davrda Habashistonda kuchli nasroniy hukumat qoyim edi. U yerdagi podshoning laqabi Najoshi edi. Nima bo'lganda ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning farmonlariga binoan 5-Navaviy yilning Rajab oyida 11 nafar erkak va 4 nafar ayol Habashistonga hijrat qilishdi. Ular hijrat qilishganda ularning baxtliligi, ular Makkadan chiqib junub tomonga safar qilayotib Shuayba nomli joyga yetib borishganda Alloh taolaning fazl marhamati bilan ularga bir tijorat kemasi nasib qildi. U Habashiston tomon yo'lga chiqishga butunlay tayyor edi. Shuayba u davrda Arabistonning dengiz porti edi. Chunonchi ularning barchasi xotirjamlik bilan unga chiqib olishdi. Kema yo'lga chiqdi. Habashistonga yetib borgach, musulmonlarga tinchlik, omonlik hayot nasib etdi. Qurayshning zulm va sitimlaridan zo'rg'a qutulishdi. Ba'zi tarixchilar qayd etganidek, oldin ham aytib o'tilgan, ular Makkada Qurayshiylar musulmon bo'lishdi. Makkada endi umuman tinchlik hukmrondir degan mish-mishni eshitgach, Habashistonga borganlariga hali ko'p vaqt o'tmagan ham ediki, muhojirlarning ko'pchiligi o'ylanmay netmay qaytib kelishdi. Ular Makkaga yaqinlashganlarida bu xabarning noto'g'ri ekanligi hamda Habashistondan muhojirlarni qaytarib kelish kofirlarning hiylasi ekanligini bilib olishdi. Ular endi qiyin vaziyatga duch kelishgan. Boshqa ilojlari ham yo'q edi. Ba'zilar esa yo'ldan ortga qaytib ketishdi.
Bazılar ise Mekke'ye kirip birer nüfuzlu kişiden panah soradılar. Ama o panah ham uzakka çözülmedi. Kureyş'nin azab ukubetleri aşıp kitaverdi. Mekke'de Müslümanlar için hiç kanday tinchlik yok idi. Şunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret kılışını buyurdular. Başka Müslümanlar ham mahfi ravishda hicretga tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. Ular fursat topib asta sekin chiqib keta boshlashdi. Bu hicretdan so'ng Habishistonga hicret qilganlar soni 100 ga yetib bordi. Ular orasida 18 nafar ayol, qolganlari esa erkaklar edi. Shunday qilib bu ikkinchi hijrat bo'ldi. Shundan so'ng Madinaga hijrat qilindi. Hazrat Abdullah ibn Maz'un u yerdan Madinaga hijrat qilib yetib borganida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam u va Sahal ibn Ubaydullah Ansari o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Boshqa bir rivoyatga ko'ra Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Hazrat Abdullah ibn Maz'unni Hazrat Utba ibn Omirga birodar tutintirganlar. Hazrat Abdullah ibn Maz'un o'zining uchala birodari Hazrat Usmon ibn Maz'un, Hazrat Qudama ibn Maz'un va Hazrat Soib ibn Maz'un bilan birgalikda Badr g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga ishtirok etganlar. Hazrat Abdullah ibn Maz'un esa Badr g'azoti bilan birga Uhud, Xandaq va boshqa g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Abdullah ibn Maz'un Hazrat Usmon xalifaligi davrida 30-hijriy yili 60 yoshda vafot etdi. Alloh taolo bu sahobalarning darajalarini yuksaltirib turaversin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.